Hammaga salom, sizlar bilan men va Nigora. Xo'p, Nigora, сразу savollarga o'tib ketaman, odamlarni kuttirmagan holda, Real yoki Barsa? Конечно, Real. Yi, qayerdan bu? Man Real. Halol Madrid. Albatta, su. Unisi nimaga? Qanaqa savollar berib qiynasam bo'ladi? Tanlang, oson yoki qiyin? Farqi yo'q, qiyinidan boshlayveraylikchi. Amir Temur qachon tug'ilgan? Voy, Yana qanaqa savol bersam ekan? Farqi yo'q, biz hammasiga tayyor. Biz уже ko'payishdinglarmi? Bitta savolim bor. Aha. Qachon to'y? Haliyam kutyapsizmi? Xudo xohlasa, hammanglarni taklif qilaman. To'yim bo'lsa, birinchi bo'lsa. Точно meni aytmaydi lekin. To'ppa to'g'ri. Sizga beradigan savolim shundan iboratki, YouTube'da siz hurmat qilib kuzatadigan o'g'il bola content maker, YouTuber. Kardinal. Instagramdachi? Albatta, Shah qulpida. Nima, meni hamma yaxshi ko'raveradi. Sizlar bilan Shah va Nigora. Hammaga rahmat, kuninglar zo'r o'tsin.